Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar, sog'lom yuribsizlarmi, ishlar yaxshimi? Ha, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandman. Xudo xohlasa bugun bir kichkina bir video, yangilik, xursandchilik ko'rsatib narsalarimiz bor. Ingushalarimiz o bahorning oxiridan mana beri tuxum qo'yadi, lekin bu yerda yotmadi hali. Bir donasi ham bu yerda yotmadi. Sababi tuxumlar olinadi, bu yana o'tadi, bu yana o'tadi, xullas. Bu yerda tuxum durmayın turibdi, tuxum inglanmay turibdi bu yerda. Shuni hisobina bu yerda yotmay turibdilar. Ha, bu tarafga o'tsak. Bu bir индюк imiz tayyor yotishga tayyor bo'lib turibdi. Beri ochiq edi, oldinda karuz ustida шипер yo'q edi. Shu murtdan sal o'yibdilardan shu tug'ib boshlagan ekanlar. Сразу oldina karuz qo'ydim, ustuna шипер qo'ydimda o'zlarini sharoit etib berdim. Bu yerda 3 tona индюк tuxumda. Bu qora ingushchamiz qora. Bu qora ingushchamiz tuxumni ikkinchi parti. Yatish niyati bor. Qizil уже yotdi, xudo xohlasa. Уже yotib edi yana. Yotib qoladi endi bu. Ertangi to'liq xudo xohlasa bu 16 tuxum bor taylarida. Keyin bu ingushchamiz ham shu yerda yotish niyati bor. Bu ham yotib turibdi shu yerda. Tuxumda ekan. Boshda shu birisi tug'di, 3-4 tuxumdan keyin yana biri qo'shildi. Keyin bir 9mi, 8-9 tuxum bo'lganda keyin 3 dan ko'payib boshladi tuxumdan. 3 ingushcha shu bir joyda tug'ib turibdi hozir. Belgilar ham tuxumda. Bu yerda hozir aniq qaysilar tuxumda ekanini bilmayman, lekin ko'pchilik tuxumda. Bu ana bola oldim. Enasi olib ketdi, qop-qora bo'lgani uchun enasini qoldirib berdim. Bo'lmasa ana bola sotib olib berdim bularni. Ular 7 emas sotilib, bular chiqargan ingushcha bir partiya chiqardi. Keyin bir daha chiqargan ingushchamiz yana bu bor, qara. Bu chiqarib bularning ham bolalari sotilib ketdi. Qolganlari bular shu bahordan buyon tuxum qo'yib keldi. Tug'adi, tuxumdan olaman, boshqatdan tug'ib boshlaydilar. Xullas, shu yo'q degandan 5 tuxum tug'ib turibdi bular kunda. Yo'q deganda 4-5 tuxum bor kunda. Bu erkak ingushcha yaqinda qo'shildi, bir 3 kunlikda qo'shildi bular yana. Kichkina, lekin yaxshi narsa ekan qo'shganda, qo'shilganda ko'rib turibsizlar farqini o'zimniki. Keyin do'stlar yana bir narsani aytib o'tsak-man. Sinab ko'rganlar bo'lishi kerak bu narsani. Sinab yurganlar, sinab ko'rganlar. 15-16 ingushga bir xo'roz turadi. Shunday olib ketdi bir 20 kunmi, bir oy deymi? Shu 15-16 ingushga bir dona erkak ingushga qolib ketdi. Shu vaqtda ingushchamiz yotib qoldi. Tuxum bosib yotibdi. Endi bir 16-17 uzun tuxum bor. Keyin Brahma tovuqimiz ham qo'rqildi. Bundan bunday tuxum yo'q, 5-6 tuxum bor endi. Ingushchamiz yotibdi, 21 dona tuxum bilan yotibdi ingushchamiz. Uncha katta narsa emas, o'rtacha narsa. Yosh, birinchi yili yotishi. Keyin ana bu yerda chiqarib turibdi ingushcha. Jo'jalari bor tengda. Xullas aytsakim 15 ingushga bir erkak ingushga tengda 17-18 tuxum bilan yotib edi. Hozir 16 tuxum shunday turibdi tengda, hammasi ishlab turibdi. Bu ingushchamiz 23 tuxum bilan yotdi. 2 tuxum ishlamayapti. Birisi lekin ichida rivojlanmay qolgan, birisi ishlamaydi. 23 tuxumdan 22 tuxum rivojlangan, 22 tuxum urug'langan ekanda. 21si zo'r ishlab borayotir. Men endi bilmayman, lekin menimcha xo'roz yaxshi ishlab turibdi, 15sini ham ishlab turibdi deb o'ylayman. Bu jo'jalarni lekin u ingushchamiz yotgan vaqti 15 ni ichida 2 dona bir oq ingushcham bor edi, erkak ingushcham. Keyin bir shu hozirgi yurgan katta ingushcham ikkisi yuradi. Bu vaqti 2 ingushcha bor edi. Buni teginda bir 4-5 Brahma tuxumi bor edi. Keyin 16 donam o'zim tuxum bor edi. 14 jo'ja ochib chiqibdi. Xudo xohlasa 14 jo'jasi bor hozir. Brahmalarni oldim, bir 3mi shunday Brahma chiqardi. Bu tuxumning ichida bor. Jo'ja bor, ishlab turibdi. Harakat ham bor, lekin menimcha bir 2 kunmi shundan keyin qolgan. Sababi hali junnik urmagan, bu tumshuq urmagan. Harakat bor. Fonar yoqib qaratganimda ham hali tumshuqi kelmagan, posta kelmagan tumshuq. Bu tuxumni ochib chiqqan tuxumlar. Shu bir donasi bir dona tuxum. Ters bunday holat bo'ladi, bo'ladi ayrim vaqt. Masalan, bu tuxumni bu me'da nozik tarafi, bu katta tarafi tuxumni yeridan uradi, junnik uradi shu nozik tarafidan. Bu yerdan urgani hozir o'sha yerda uradidan tumshuqni. Bu yerdan urug'ani 70-80% hollarda o'zi chiqishi qiyin. Chiqavermaydi, nobud bo'lib o'lib qolishi mumkin, yo qiynaladi, keyin qolib ketadi. Lekin ayrim hollarda bir 20% hollarda chiqadi. Masalan, 10 tuxumdan 2 danasi shunday holatda chiqishi mumkin. Bu kamdan kam bo'ladi, hammasini teyindan bo'lmaydi unday. Shu ayrim hollarda kuzatiladi u. Bu azonda chiqib boshlagan. Azonda chiqib boshlagan. Уже hozir chiqib bo'lgan bular endi. Shu bir dona tuxum qolib turibdi, u ham ertaga chiqsa kerak. Ertaga bu kunda chiqadi xudo xohlasa. Ko'rib turibsizlar, juzalan holati zo'r. 15-16 urg'a chiqib, 2 dona xo'roz yuribdi. Shu holatda ham juzalar tuxumlar yaxshi ishlab turibdi. Bu tuxumlar ham ishlab turibdi hammasi. Bu ikkinchida ham tuxum bor, ikkinchida 4-5 tuxum bor, tug'ib bu yerda qolib ketdilar. Aryandan ingushkalarimiz yotib qolsa, uni keyin olib qo'yaveramiz. Bellari tug'ib boshlayveradilar yana. Yana bizada shu gap, shunday holat do'stlar. Xudo xohlasa ingushkalarimiz hozircha ham ko'payib turibdi. Induklarim lekin hozir yotgan indukim yo'q. Hamma indukim уже qo'rqdan turib, qo'rqdan chiqib ketdi. Bir 6-7 dona indukchamiz qoldi. Tulangillar bor 3-4 dona. Xullas, bu yil ham o'tgan yilgi kasallik bilan kurashdik. Bir 30ga yaqin o'zim olib qo'ygan jo'larim bor edi, boqish niyatimda boqaman deb ko'paytirish uchun yaxshi sotib narsalarim bor edi. Yana shu kasal keldi, jo'jalari yo'q, kattalarda bu yil xudo xohlasa kattalarda gap so'z yo'q, kattalar ajoyib. Shu kichkina jo'jalarda yana shu holat kuzatildi. Bir 15 jo'jani o'ldirdik. 15 jo'jamiz yetdi. Internetdan, Instagramdan jo'ja boqadigan, tovuq boqadiganlar yaxshi biladi. Bu kasallikni, masalan, davosini qarab izlab ko'rgan bo'lishlari mumkin do'stlar. O'rtoqlar, hech narsa ta'sir etmaydi. Umuman. Endi sababini aytib ko'rasizlar, baribir hammam sababini aytib ko'radi. Balkim ishlash ham mumkin. O'tgan yil bir narsa, bir dona jo'jam omon qolgani yo'q edi. Bu yil xudo xohlasa shu 30 dan bir 15 jo'jam yuribdi. Bir 15 si, 14 si ketdi. 30 chiqmaydi, bir 27, 28 jo'jam bor edi. Bir 15 jo'jam yuribdi hozir. Holati yaxshi, настроение yaxshi. Ichki etish ham yomon emas. Axlatlari normalniy. Bilmayman, menimcha yaxshi oldilar deb o'ylab turibman. Bir ikki jo'jani sal bo'yni o'ynab turibdi-da, bo'yni aylanib qolib, boshqa bo'lib, yeb ichib yuribdilar. Shu kasallik alomati baribir qolib ketdi. Shu ahvol bizlarda. Ingushchalar yaxshi narsalar. Ingushchalar umuman bir dard, kasallik. Ingushchani eng yomon holati mitalagani. Shu jo'jalar hozir 3 kun, 4 kun yurib mitaladi, oyoqdan qoladi, pat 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 yiqilib o'lib qolaveradi bu jo'jalar. Ha, shuning gap. Shuning uchun ingushcha iloji borsa mitalatmasligiga, dorilab turishi, dezinfeksiya qilib turish harakat etish kerak. Ingushcha ham mitalaydi o'rtoqlar, ingushcha ham jonli mitalaydi. U jonli mitalash shart emas, bir 2-3 tona mita tushsa oyoqdan qoladi, lekin yaxshi olan mitalaydi qaralmasa, ko'payib ketadi. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib aytib o'tishga harakat etdik. O'zlaringiz qo'llab-quvvatlab video yoqqan bo'lsa, gap so'zlaringiz bo'lsa, savollar bo'lsa bemalol yozsangiz qo'ldan kelgancha javob beramiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hammaga yaxshi kayfiyat.